Bismillahirrahmanirrahim. Mana bugun so'ragan edingiz ko'rsatuvning navbatdagi soni bilan siz azizlarning huzuringizga mehmon bo'lib turibmiz. Alloh taolo bu ko'rsatuvni va bunda bo'ladigan ma'lumotlarni barcha xalqimizga, diyorimizga, mu'min musulmonlarga foydali va barakali qilsin. Azizlar, bugun ko'rsatuvimizga Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutining o'qituvchisi ustoz Abdulhodi G'iyosov domlani chaqirganmiz. Domla, xush kelibsiz. Xalqimizdan juda ham ko'p masalalarda o'zining turmush tarzi, yashash tarzi va holati haqidagi savollar kelib, musulmonlar idorasiga murojaatlar bo'lib turadi. Shulardan biri bugungi kunda dolzal bo'lib turgan. Haqiqatda ko'pchilik yoshlarimiz bu borada hali o'zini holati shakllanmagan bir masalani bir so'rab savol kelgan. Ushbu savolning mazmuni shuki, muhtaram muftiy hazratlari, mazhabga amal qilish, biror bir mazhabni mahkam tutish haqida dinimizda nima deyilgan? Xususan bizning diyorimizda mashhur bo'lgan Hanafi mazhabiga bizning amal qilishimiz borasida nima ko'rsatmalar berilgan deb savol bo'pti. Bizning shariatimizda amallar borasida 4 mazhabga amal qilinadi. Payg'ambar alayhisalotu vasallamdan keyin sahobalar davri, tobiinlar davri, tabi'a tobiinlar davridan keyin davrida mu'min musulmonlarning holati, yashash tarzi, ijtimoiy holati shu mazhablarning yuzaga kelishligini taqozo qilganidan, ayni vaqtda Alloh taoloni buni orqasidan bir hikmati, biz bilgan va bilmagan hikmatlari borligidan, demak 4 mazhab yuzaga kelgan. Bular eng avvalo Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit rahmatullohi alayh nomlariga nisbat beriladigan Hanafi mazhabi, ikkinchisi Malik bin Anas, Madinaning faqihi deb atalgan Malik bin Anasning ismlariga nisbat beriladigan Maliki mazhabi, uchinchisi Muhammad bin Idris ash-Shafi'iy nomlariga nisbat beriladigan Shofi'iy mazhabi, to'rtinchisi Ahmad bin Hanbalning nomlariga nisbat beriladigan Hanbali mazhabi nomlari bilan mashhur bo'lgan 4 ahli sunna val jamoaning mazhablari deb ataladi. Demak, mazhabni tutish nima? Mazhabni tutish bu dinimiz buyurgan, dinimiz bugungi kunda hikmati ila taqozo qilgan amallardan biri hisoblanadi. Chunki biror bir masalada shariatning hukmlarini to'liq bayon qilish uchun ulamolar ixtiloflar bilan, mayli, ba'zilar 18 ta ilmni, ba'zilar 24 ta ilmni shart qilishgan. Shuncha ilmni o'zida qamrab olgan kishigini, demak, birorta mazhabga tobe bo'lmasa mayli. Lekin u aytilgan ilmni qamrab olgan olimni bugungi kunda dunyoning hech qayerda yo'q. Abu Hanifa shunday bo'lgan, Imom Shofiy shunday bo'lganlar, Imom Malik shunday bo'lgan, Imom Ahmad bin Hanbal shunday bo'lgan. Lekin bugun unaqa odamlar yo'qligidan o'sha ijtihod darajasidagi ma'lumotga sohib bo'lmagan kishilar, demak, ijtihodga sohib bo'lgan kishilardan birining qavliga, fatvosiga, uning tutgan yo'liga ko'ra yurishligi lozim va shart bo'ladi. Bu borada yana Imom Shofiyning mashhur gaplari bordi, domla, shuni bir eslatib o'tsak. Bugungi kunda mazhabga ergashish yoki ergashmaslik masalalari ba'zi bir joylarda gap so'z bo'lib turibdi. Ulamolar, hatto o'sha Robita Islom ulamolarining fatvo hay'ati ham hozirgi kunda mazhab tutish kerakligini aytishmoqda. Sababi mazhabda yurish lozim, kerak, mujtahid bo'lish kerak mazhab tutmaslik uchun, lekin mujtahidning shartlari hammada ham topilavermaydi. Bu shartlar nihoyatda qiyin. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytganlaridek, bu nosx mansuxini, buni va qaysi davrda oyat nozil bo'lgan, qaysi sabab bilan nozil bo'lgan, bu narsalarga juda usta bo'lish kerak, mohir bo'lish kerak. Bundan tashqari arab tilini bilish kerak. Asosiysi, eng asosiysi arab tilini, balog'atni, bu narsani hammasini mukammal tarzda bilish lozim. Mazhab o'zidan o'zi yuzaga kelgani yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida sahobalar biror bir narsani bilmay qolsa, biror muammo chiqsa, darrov u zotni o'zlaridan borib so'rashardi va vahiy orqali ma'lum qilinardi, o'sha joyda yechilardi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin esa sahobalar tobiinlar davrida ham albatta o'sha ko'pchiliklari ijtihod qilishdi, o'zlari oyat hadisdan hukm chiqarishdi, amal qilishdi. Sahoba tobiinlar davrlaridan keyin sekin-sekin o'sha islom
kengaygani sababli ajamlar, arab bo'lmaganlar ham musulmon bo'la boshladi. Ular hali arab tilini yaxshi bilishmasdi, nosx mansuxini ham anglashmasdi, hali sababi nuzullari va yana boshqa shartlarini bilishmasdi. Shundan keyin majbur bo'lishdiki, birorta bir ulamoni etagini tutishga, shuni fatvolarga amal qilishga. Va mazhablar shu yo'sinda paydo bo'ldi. Mazhablar u davrlarda juda ko'p edi. Masalan, Sufyon as-Savriyning mazhablari, Avzoiyning mazhablari, Hasan Basriyning mazhablari yoki bo'lmasa yana boshqa bir nechta ulamolarni misol qilish mumkin, ammo bizgacha yetib kelgani 4 ta mazhab bo'ldi. Ergashuvchilari, iqtido qiluvchilari ko'p bo'lganlari mana shu 4 ta mazhab bo'ldi va hozir kungacha ham butun yer yuzida mana shu 4 ta mazhabga amal qilib kelinmoqda. Bizning yurtimizda esa Abu Hanifa, Nu'man ibn Sobit rahmatullohining mazhablari keng tarqalgan, fatvolar ham mana shu mazhab asosida beriladi. Ulamolarimiz savollariga javoblarni ham xuddi shu mazhab asosida beradilar. Demak, bizning diyorimiz misolida agar mazhab masalasini gapiradigan bo'lsak, 1000 yillardan beri Movaron Nahr xalqlari Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mazhablari asosidagi hukmlarni dinini asos sifatida o'qib, o'rganib, o'shanga amal qilib yashab kelgan. Tabiiyki bu xalqning qon-qoniga, jon-joniga hamma tomonlama singib ketgan. Shu xalqimizni yashash tarzidagi Hanafi mazhabini tutgan o'rni haqida gapirib bersangiz domla. Bizda Hanafi mazhabi keng yoyilgan domla, ma'lum tarqalgan. Shuning uchun asrlar davomida bizdagi fatvolar, urf-odatlarimiz ham hatto shu yusunda Hanafi mazhabi bilan qorishib ketgan. Keyinan e'tibor beradigan bo'lsak, mazhabga amal qilmaslik kerak, kerak emas deydigan odamlarni qarasak ham, yurtimizda bo'ladimi, boshqa joydami, kimidir fatvosini olib amal qilishadi. Ular ham kimidir mazhabida. Aslida. Aslini olganda shunaqa bo'ladi. Kuzatuvimiz ham shu endi. Endi bu yerda hozir o'sha ba'zi bir yosh yigitlarimiz dinga bo'lgan ixlosidan, yo'l tutish masalasida biroz qiynalig'i, aniqlashga qiynalganidan ba'zi bir holatlarda voqelikda uchrab turibdi. Mazhab kerak emas, mazhabsiz yashash kerak, Qur'on sunnatni o'ziga amal qilish kerak degan gaplarni gapirib turishibdi. Demak, Qur'on sunnatga amal qilish kerak deganlar ham qaysidir o'ziga tanlab olgan domlasini mazhab boshqib olgan bo'ladi. To'g'ri, shunaqa deb tushundim men. Demak, umumiy qilib aytadigan bo'lsak, bu savolga javobni xulosa qiladigan bo'lsak, biror bir fiqhiy mazhablardan biriga, demak, amal qilib taqlid masalasida unga demak vobasta bo'lib yashash bugungi kunda ijtihod darajasiga yetmagan kishilarning demak lozimi, vojibi, ixtilofni daf qilish, musulmonlarning birligini o'rtasidagi demak tushunmovchilikni, qarama-qarshilikni ketkizish uchun asosiy omillardan biri desak bo'laveradi. Yana bir savol bilan murojaat qilingan. Unda aytiladiki, dinimiz nuqtai nazaridan chet tillarini o'rganishlikka qanday munosabat bildirilgan? Umuman olganda, til o'rganishga dinimiz qanday qaragan degan savolni bergan ekanlar. Bu masalada domla bir gapirib bersangiz. Bu masalaga to'xtaladigan bo'lsak, dinimizda tilni o'rganishga qarshilik yo'q, balki targ'iblar bor. Buni o'sha sahobalar hayotidan ham ko'plab misollar keltirish mumkin. Baqara surasida oyat bor: "Va allama adamal asma'a kullaha" deyilgan. Barcha ismlarni Alloh o'rgatdi. Shunda tafsirida ulamolar 72 ta tilni Odam alayhissalomga Alloh taolo bildirganini, o'rgatganini ham aytishadi. Demak, allama adamal asma'a kullaha da Odam alayhissalomni ilk Alloh taolo yaratib, gapirishni o'rgatganda u kishiga o'rgatgan ma'lumoti, ta'limoti haqida gap ketyapti. Albatta. Demak, shu bundan ham ko'rinadiki, til o'rganish bu man qilinmagan, qaytarilmagan oyatni o'zida kelgan, tafsir ulamolar buni tafsir qilishgan. Bundan tashqari sahobalar hayotda ko'rishi mumkin. Sahobalardan Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu 100 ta xodimlari bor edi. Har biri alohidadan til bilishardi. Til o'rgatilgandi. Kelgan mehmonlar bilan yoki birorta safarga o'sha elchi bo'lib chiqiladigan bo'lsa, o'sha davlatni, mamlakatni odamlari bilan suhbatlashish uchun o'rgatilgandi. Bu ham til o'rgatishga targ'ib bo'lgan. 100 ta til bilgan sahobiy degan nom bilan mashhur bo'lgan Abdulloh ibn Zubayr 100 ta xodimga 100 ta tilni o'rgatib, o'zlari ham o'sha bilan birgalikda nima suhbat qilishlari bu tilga bo'lgan munosabat, til o'rganishga bo'lgan targ'ibni bir ko'rinishi bo'laveradi. Juda zukko bo'lganlar. Zukko bo'lganlar. Bundan tashqari Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ham o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavsiyalari bilan yahudiy tilini o'rganganlar bir necha kunda. Demak, til o'rganish borasida dinimizning ko'rsatmasi juda ham qat'iy. Umuman
qaysi til bo'lishidan qat'iy nazar mu'min musulmonlar uchun foyda bo'ladigan barcha tillarni o'rganishlikka dinimiz targ'ib qilgan. Bitta misol sifatida aytadigan bo'lsak, Hindistonning o'zida 460 dan ko'proq til bor ekan bugungi kunda. Demak, tillar kundan kunga ko'payib ketganligidan bugungi kunda til bilishlik dinimiz tarafidan ham marg'ub, ham matlub amal hisoblanadi. Rasululloh alayhi salatu vasallamni matematika masalasida, meros masalasida, hisob-kitob masalasidagi eng ilg'or sahobalardan birlari Zayd ibn Sabitni Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha davrda Madinada qo'shni bo'lib yashaydigan ibroniylar, yahudiylar tilini o'rganishlikka tavsiya qilganlarida bir necha kunda, oy emas, bir necha kunda o'zlariga umuman, demak, begona bo'lgan bir tilni bir necha kunda o'rganib, ular bilan yozishadigan, hattoki murosala deymiz, xat yozsa, xatini o'qib, yana qaytib xatiga javob yozadigan tarzda o'rganib kelganlari, demak, rivoyatlarda kelgan. Bu ham dinimizni mu'min musulmonlar til o'rganishga targ'ib qilgan qismlardan hisoblanadi. Tamom, endi mana shu joyda e'tibor beradigan bo'lsak, sahobalar vositasida bizga din yetib kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida o'sha vahiylarning barakati bo'lgan bularga dinga zid bo'lgan amallarni qilishmagan. Til o'rganishdimi? Demak, bu dinimizga, musulmonchiligimizga zid emasligi kelib chiqadi o'zidan. U shunday dalolat qiladi. Yana Alloh taolo bir Rum surasida til o'rganish borasida ham bir alohida oyat keltiradi. Alloh taolo aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum." Qarang, Alloh taoloni tanitadigan oyat dalillardan yana biri osmonlar va yerlarning yaratilishi hamda sizlarning tillaringiz va ranglaringizning turli-tuman bo'lishligi Alloh taoloni tanitadigan belgi. Demak, tillardagi xilma-xillik, ularning bir-biridan farq bo'lishligi Allohni tanitadigan vositalardan, alomatlardan biri ekanligini ochiqchasiga Rum surasining 22-oyatida Alloh taolo bayon qilib turibdi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, dinimiz til o'rganishlikni targ'ib qilgan, til bilishlikni, demak, marhub sanagan, sahobiy ikromlarning ichida boshqa til sohiblari bo'lgan, Salmanu Farsiyga o'xshagan Farsiylari, Suhayb Rumiyga o'xshagan Rumga mansub bo'lganlari ham bo'lganlari bunga katta dalil bo'ladi. Keyingi savol quyidagicha. Men o'yimga stol-stul hamda mebel yasatish uchun bir korxonaga bordim. Ular bilan kelishdim. Do'stimning aytishicha bu mening kelishilgan ishimning nomini musulmonchilikda istisno deyilar ekan. Qonun qoidalarini bilib olmasa harom ishga, noto'g'ri ishga kirib qolishi mumkin ekan. Iltimos, shu buyurtma, hunarmandga buyurtma berish haqida ma'lumot bersangiz. Haqiqatda bir guruh odamlar jamiyatning bir bo'limi ikkinchi bir bo'limiga ehtiyoji tushib turadi. Bu mavjud qoida bu. Ayniqsa qadimdan Payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlaridan boshlab to bugungacha bo'lgan davrda, hamma davrlarda ham hunarmandlar bo'lgan, hunar egalari bo'lgan, kosiblar bo'lgan va u kosiblarga, hunar egalariga oddiy xalqning ehtiyoji tushib, buyurtma asosida o'ziga kerak bo'lgan buyumlarni yasattirib olishligi bo'lgan. Dinimiz ham xalqning ushbu ehtiyojidan kelib chiqib, hunarmandlarga, demak, buyurtma berish va buyurtma berish orqali biror bir buyumni yasattirib olish masalasini, demak, mumkin va joiz muomalalar sirasida, demak, kitoblarda keltiriladi. Istisno deb ataladigan hunarmandga buyum yasaydigan tomonga bu ehtiyoji bor kishi tomonidan buyurtma berib, uni yasattirib olish aslida umumiy qoidadan kelib chiqsak, joiz emasga o'xshab ko'rinadi. Nimaga? Chunki dinda aytiladiki, umumiy hamma joyda ham aytiladiki, o'zingniki bo'lmagan, o'zingning qo'lingda bo'lmagan narsani sotma. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bu borada hadis ham bor, la tabi' ma laysa indak. O'zingda bo'lmagan, o'zingning huzuringda mavjud bo'lmagan narsani sotma. Demak, bundan kelib chiqadiki, o'zida hali bo'lmagan, o'ziniki bo'lmagan narsani birovga sotishga shariat ruxsat bermaydi. Diniy nuqtai nazardan sotish mumkin emas. Demak, menda hali hech qanaqa kitobim yo'q, hech qaysi kitob yo'q menda, lekin sotishim mumkin emas. Ammo qo'limda mavjud kitobim bo'lsa, uni sotishim mumkin. Narxlab sotib. Narxlab sotishim mumkin.
ana shu qoidadan kelib chiqib joiz masga o'xshab ko'rinsa-da, lekin insonlarning hojati istisnoga, hunarmandlarga buyurtma berishga, demak, ko'proq tushganligi uchun diniy nuqtai nazardan uni o'rganilib, payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida ham bu narsa bo'lgan. Rasululloh alayhisolatu vasallam bu narsani o'zlari muomala qilganlar va bu bugun kungacha joizligi bilan kelib chiqqan. Faqat bunda ba'zi bir shartlar, ba'zi bir holatlar bor, ular haqida davomli to'xtalib o'tsak. Istisno, ya'ni hunarmandga buyurtma berib biror narsani yasatish bu nafaqat bizning davrimizda, bizning oldingi davrlarda ham hammani ehtiyoj tushgan holat bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida ham bo'lgan, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari buyurtma berib uzuk yasatganlari ham naql qilinadi, bizgacha kelar rivoyatlarda bor. Yoki sahobalar davrida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldingi jahiliyat davrlarida ham bo'lgan va buni shariatga, musulmonchilikka zid bo'lmagani uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam innamasdan qoldirganlari. Bizda Hanafi mazhabimizda buni istihson qoidasiga ko'ra, o'sha yuqorida to'xtalib o'tganingizdek, joiz deyshgan. Odamlar ehtiyoji ko'p bo'lganidan va buni muomalada to'xtatib qo'yish ancha xaraj, ya'ni malollik keltirib chiqarganligi uchun shariatda bor narsa deyshgan. Lekin aytib o'tganingizdek, shartlari bor, o'ziga yarasha, ya'ni sifati, miqdori, navi, jinsi hammasi tayin bo'lishi kerak buyurtma berishda. Mana bu sifatdagi, bu ko'rinishdagi, shu holatdagi bir misol uchun stol stulni menga yasab berasiz deyish kerak edi. Demak, tavsifi to'liq bo'lishi kerak. To'liq bo'lishi kerak, aniq bo'lishi kerak. Yana bir tomoni bor, sharti borki, odamlar o'rtasida buyurtma bersa bo'ladigan narsa bo'lsin. Idish tovoqmidi yoki voy aytganimiz stol stulmidi, boshqamidi. Xullas, shariatga, musulmonchilikka zid narsalar, gunohga boshlovchi narsalar bo'lmasligi kerak. Mana shu shartlar bilan va yana ba'zilar qo'shimcha shartlarni ham qilishgan. Istisno savdosini joiz deyilgan. Hunarmandga buyurtma berish. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda mumkin bo'lgan, ya'ni foydalanish joiz bo'lgan, demak, iste'mol qilishi, ishlatilishi mumkin bo'lgan barcha ehtiyoji bo'lgan narsalarni hunarmandga, yasaydigan tomonga buyurtma berib yasatish joiz bo'laverar ekan. Navbatdagi savol xalqimizning orasida keng tarqalgan bir holat haqida ekan. Bu shahar joylaridan ko'ra, demak, shahardan tashqari qishloq joylari juda ham keng tarqalgan bir holat. Savol shunday. Qishloqlarda shunday urf-odat bor. O'yda non qolmasa, yon qo'shnidan 2tami, 3tami, 4tami nonni qarzga olinadi. Keyin o'yda non yopilganda yoki o'yda non mavjud bo'lganda yana o'sha nonni qaytarib egasiga chiqarib yuboriladi. Bir tanishim bunday qilish durust emasligini aytib qoldi. Bu masalada dinimizda nima deyilgan deb savol beribdilar. Haqiqat bu qishloqlarda uchrab turadigan, ya'ni ko'p uchraydigan holat. Non tugasa darroq bolalarini, farzandlarini qo'shinlikka chiqariladi-da, non olib kelib, keyin ertasiga indinga o'zlarini yopishganda yo non olib kelishganda chiqarishadi. Bu savolni berilishini agar tagiga yetadigan bo'lsak, ribo bo'lib qolmaydimi demoqchida, chunki sudxo'rlik emasmi? Sudxo'rlik emasmi? Olib kelgan nonini o'lchaganda berayotgan noni yo kam yoki ko'p bo'lishi mumkin-da. Tabiiy, bir xil bo'lishi mumkin, bir xil bo'lmaydi. Shuning uchun kam ko'pida qarz oldi berdisi bu ham qarzi ko'p, kam qilib qo'yishda bir sudxo'rlikka kirib qolmaydimi degan savol degan maqsadda berganlar. Buni tushunish mumkin, lekin bizni nima shariatimizda, musulmonchiligimizda bunaqangi mayda narsalarga ruxsat beriladi. Chunki sudxo'rlik qilaman degan odam mayda narsalar bilan sudxo'rlik qilmas ekanda, odatda shuni ham hisobga olgan holatda maqsadi sudxo'rlik qilish bo'lib qolmaydi bu yerda. Odamlarni doimiy tushib yurgan ehtiyoji bo'lgani uchun bunda sudxo'rlik maqsad qilinmaydi odatda bu ishlarda, shuning uchun ruxsat deyilgan. Bir ma'noda ijtimoiy hamkorlik ham bor, demak, hamkorlik. Qo'shnida bo'lmagan narsa ikkinchi qo'shnidan olib to'ldirilib, uni ehtiyoji, demak, to'siladi. Sahoba Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhudan bir gap bordi, shu haqida so'rashadi. Shunda bu zot subhanalloh hayratlanadilar. Juda ajoyib shu. Kattasini olsang, nonni sal kichikrog'ini beraver. Agar kichikrog'ini olgan bo'lsang, kattaroqini bergin deganlar. Sizlarning yaxshilaringiz berayotganda yaxshisini berganingizdir deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunday deyayotganlarini eshitganman deb sahoba Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu aytganlar. Demak, bu o'sha non yoki shunga o'xshagan maydaroq ishlarda sal yaxshiroq qilib qaytarishni, kichikroqni olib qo'ygan bo'lsang, kattaroqni qaytarishni ribo deb aytmagan shariatimiz. Bunga ruxsat berish. Demak, xalqning ichidagi bir hozir bor holatda bu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida ham sahobalarning o'rtasida shunga o'xshagan muomalalar bo'lgan. Ya'ni bir qo'shni ikkinchi bir qo'shnidan, bir odam ikkinchi odamdan nonga o'xshagan
kundalik ehtiyoj mollarini so'rab yana qaytarib berishlik holati bugun. Shunda kam ko'p bo'lib qolishligida ribo emasligi, demak, diniy nuqtai nazardan bayon o'tyapti. Shu o'rinda bir narsani ham aytib o'tish lozim deb bilamiz. Bugungi kunda mana shu qo'ni qo'shnining o'zaro hamkorligi, bir-biriga yordam berishi masalasida bir alohida bir nuqtaga to'xtalib o'tsak, dinimiz nuqtai nazaridan qo'ni qo'shnilar, mahalla ko'y bir-biriga doimiy ma'noda hamkor bo'lishligini qattiq ta'kidlab kelingan. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Jabroil alayhissalom menga kelib qo'shni haqida shunchalik ko'p vasiyat qilaverganidan, tavsiya qilaverganidan shu qo'shni ham merosxo'rlardan bo'lib qolsa kerak deb o'yladim deganlar. Ya'ni qo'shnining haqqi shu darajada katta, qo'shnining huquqi shu darajada bir-birining ustida ko'p. Shu ma'noda bugungi kunda bir holatni ham aytib o'tsak, qo'shnilar bir-biridan kundalik ehtiyoj buyumlarini so'rab turishligi. Buku iste'mol moli, olib yeb yana qaytarish, lekin nondan boshqa ehtiyojlar bo'ladi. Deylik, qishloq joylarida belkurak so'rab turishi bor, ketmon so'rab turishi bor. Oddiy holatda kerak bo'ladigan kundalik ehtiyoj buyumlarini ishlatib yana qaytib olib chiqib berish holatlari ham bor. Juda ham ko'p uchraydi. Ana shu narsalarni bermaslik dinimizda qoralangan. Ya'ni bir xonadonda bir mavjud buyum bo'lsa, qo'shni o'sha xonadondan shu buyumni zada qilib qo'ymasa, sindirib qo'ymasdan qaytarib ishlatib olib kelib berishligi sharti bilan so'rab kelsa berishligi bu uning qo'shnichilik vazifalari doirasiga kiradi. Bermasligi Alloh taolo Qur'oni Karimda demak va yamnaunal ma'un shu ehtiyoj bo'lib turgan, doim kerak bo'lib turadigan buyumlarni qo'shnisiga bermaslikni Alloh taolo Qur'oni Karimda yomonlarning sifati qatorida zikr qilgan. Shuning uchun demak ma'un bo'lgan, kunda kishilarning ehtiyojiga zarur bo'lib turadigan buyumlarni qo'shnidan so'rasa, berib turishligi qo'shnichilik vazifalari sirasiga kirishligini ham ta'kidlab o'tishimiz lozim. Shu o'rinda domla o'sha ota-bobolarimizni nimalarini holatlarini kuzatadigan bo'lsak ham, biz eshitardik, aytib berishardi, hattoki uylarida 2-3 ta qilib qo'yishar ekan shunaqa buyumlarni. Qo'shni so'rab qolsa nima qilaman deyishar ekan. Shu holatlar ham bor. Bu ham dinimizni ko'rsatmasligi amal qilganidan dalolatda aslida. Shu qo'shnilarga berishlik uchun ham alohida sotib olib kelib qo'ygan kishi zotlarni, demak, ko'pchilik zikr qilib aytishadi. Rahmat. Navbatdagi savol bu ham insonlarning orasida juda ham keng tarqalgan bir noto'g'ri holat haqida ekan. Savol beruvchi aytadilar: Mening bir do'stim bor. Birga ishlaymiz. Biror bir ishga, biror bir joyga borishga va'dalashsak, doimo 1 soat, 1.5 soat yoki undan ham ko'proq kechikib keladilar. Demak, uchrashuvga bo'lgan va'dalarimizda doimiy holda u kishi taraflaridan kechiktirish holatlari yuzaga keladi. Bugungi kunda mu'min musulmonlarning ayrimlari kishilar bergan va'dalariga vafo qilmasliklari, so'zlarda turmasliklari ko'p o'rinlarda uchrab turibdi. Xuddi buyumni olgandagi qarz kabi va'da ham berilganda xuddi shunchalik qarz bo'lib qoladi kishida. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar, Imom Tabaroniy rivoyat qilganlar bu hadisni. Al-aidatu daynun deganlar. Demak, berilgan va'da qarz hisoblanadi. Birovga va'da berdingizmi? Siz undan qarz oldingiz. Endi qarzingizni qaytarishingiz kerak bo'ladi. Demak, va'da berganda va'dani ustidan chiqishlik bu mu'min musulmonning vazifasi ustidagi lozimi bo'ladi. Shu ma'noda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan juda ham ko'p hadislar rivoyat qilingan. Shulardan birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mu'min musulmonlarni saqlanishlari kerak bo'lgan bir qancha salbiy sifatlarini munofiqdagi bo'lgan sifatlarni keltirib, ayrimlarni aytib o'tganlar, shu haqida domla to'xtalib o'tsangiz. Domla, to'g'ri aytasiz. Bu ayniqsa hozirgi kunda jamiyatimizda juda ko'p uchraydi. Bir tayinlangan vaqt, joy bo'ladi, lekin sherik kelmaydi o'sha vaqtda. Bu bilan narigi odamni vaqti isrof bo'lishiga sabab bo'ladi. Boshqa bir rejalab qo'ygan ishlari qolib ketishiga sabab bo'ladi. Bu ham bir gunohga sabab. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu yuqorida aytganingizdek hadislarida al-aidatu daynun aytganlar. Bundan tashqari bunday odamlarni munofiqlar
sırasıga qo'shilishini ham aytganlar. Uni sifatini bayon qilishdi. Va iza va'ada axlafa deganlar. Ha, Buxoriy radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis. Buxoriy va Muslim rahmatullohi alayhilar rivoyat qilishgan. Haqiqatan munofiq odam va'da qilgandan keyin uni teskarisini qiladi, xilof qiladi. Bu ham munofiqlikning sifati, bir turi. Bundan saqlanish kerak. Amalda munofiqni amalni qilgan bo'ladi. Biz esa musulmonlar esa bunday munofiq sifatlardan qochishimiz kerak, saqlanishimiz kerak. Albatta. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, birovga qilingan va'da u zimmadagi farz, qarz hisoblanar ekan, uni bajarishlik demak lozim amal hisoblanadi. Albatta. Muhtaram azizlar, so'ragan edingiz ko'rsatuvimizning navbatdagi soni nihoyasiga yetdi. Sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, O'zbekiston musulmonlari idorasining Muslim.uz saytiga savollaringiz bilan murojaat qilishingiz mumkin. Alloh taolo barchamizni yaxshiliklarga, xayrlarga o'zi muvaffaq qilsin. Thank you.